Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Ta'kidlash joizki, yurtimizda yashil iqtisodiyot, xususan yashil energetikani rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada qayta tiklanuvchi energiya manbalari asosida elektr energiyasini ishlab chiqarish hajmlarini oshirish bo'yicha dadil qadam tashlandi. Xususan so'nggi 4-5 yil ichida umumiy quvvati 747 megavatga teng bo'lgan quyosh va shamol elektr stantsiyalarini qurish bo'yicha xalqaro kompaniyalar bilan hamkorlikda 21 bitim hamda umumiy quvvati 2030 megavatt bo'lgan 5 o'z ehtiyojlari uchun ishlab chiqarilgan elektr energiyasini transportirovka qilish shartnomasi imzolandi. Bugungi ko'rsatuvimizda Surxondaryo viloyatidagi energetika sohasidagi loyihalar, xalqona bunyodkorlik ishlari, xalq kayfiyati, hududlardagi yangilanishlar haqida so'z yuritamiz. Ushbu loyihalarning ro'yobga chiqarilishini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan 15 qaror imzolangan. Ana shu huquqiy hujjatlarga asosan umumiy quvvati 3977 megavatga teng bo'lgan 19 quyosh fotoelektr stantsiyasi, umumiy quvvati 3100 megavatga teng bo'lgan 7 shamol elektr stantsiyasi loyihalari hayotga tatbiq etilmoqda. Ta'kidlash kerakki, tizimli ishlar natijasida 2026 yilga borib O'zbekistonda umumiy quvvati 8000 megavattdan ortiq bo'lgan quyosh va shamol elektr stantsiyalari, 868 megavatt quvvatga ega gidroelektr stantsiyalari ish boshlaydi. E'tiborli tomoni, bu loyihalarning salmoqli qismi mamlakatimizning janubiy sarhati bo'lgan Surxondaryoda amalga oshiriladi. Masalan, 2019 yil 4-oktyabr kunidan boshlab Birlashgan Arab Amirligining Masdar kompaniyasi O'zbekiston Respublikasi tarixida quyosh energiyasiga davlat xususiy sheriklik asosida investitsiyalarini jalb qilish bo'yicha hamkorga aylandi. Ushbu kompaniya tomonidan Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida amalga oshirilayotgan yirik loyiha doirasida 220 kilovatt kuchlanishli yangi nim stantsiya va Surxon nim stantsiyasiga ulanish uchun 52 kilometrlik elektr uzatish tarmog'i barpo etilmoqda. Stantsiyaning yillik ishlab chiqarish hajmi 1.4 milliard kilovatt soatni tashkil etadi. Buning natijasida yiliga 340 million kub metr tabiiy gaz tejalib, 300 mingta xonadon elektr energiyasi bilan ta'minlanadi. Fotoelektr stantsiyasi qurilishida 1000 kishi, bitganidan keyin 120 nafar mutaxassis ishlaydi. Viloyatning Sari Osiyo tumani vohaning ijtimoiy iqtisodiy hayotida strategik ahamiyatga ega manzillardan biri. Ma'lumotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 38 yil davomida qurilgan To'palang suv ombori dastlab 120 million metr kub sig'imga mo'ljallangan edi. 2019 yilda qo'shimcha qurilish ishlari muvaffaqiyatli yakunlanganidan so'ng, mazkur suv omborining ayni paytdagi sig'imi 500 million metr kubni tashkil etmoqda. To'g'on boshqaruvi zamonaviy texnikalar orqali amalga oshiriladi. Endi bu yerdagi obihayot viloyatdagi 103 ming gektardan ortiq yer maydonini sug'orish, bundan tashqari viloyat markazi va 11 tuman aholisining toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash imkonini bermoqda. Qolaversa, To'palang gidroelektr stantsiyasi tarkibidagi Zarchob 1, Zarchob 2 gidroelektr stantsiyalarining faoliyati evaziga qariyb 175 megavatt elektr energiyasi ishlab chiqarilmoqda. Bu degani viloyatning shimoliy tumanlari aholisi uchun barqaror elektr energiyasi ta'minoti. Davlatimiz rahbari vohaga qilgan tashrifi chog'ida ushbu majmuada bo'lib, imkoniyatlar bilan yaqindan tanishdilar va e'tiborli jihati Zarchob 3 gidroelektr stantsiyasi qurilishiga start berdilar. Bu asrimizga tatigulik, asr yuzini ko'radigan shunday bir katta bir loyihaki, Surxon vohasini suv bilan, elektr bilan ta'minlash muammosi albatta yechiladi degan umid bilan, ishonch bilan mana shunaqa loyihalar amalga oshirilmoqda. Ya'ni To'palang suv omborini to'g'onni o'zini 20 metr balandlikda yangi qurilishlar bilan mustahkamlandi. Va aytishimiz mumkin, o'sha Zarchob To'palang GRESdan Zarchob o'sha agregatini ishga tushirilishi natijasida Surxon vohasidagi avvalo shimoliy hududlarimizni, shimoliy tumanlarimizni suv bilan ta'minlanishi va Surxon vohasining 2 milliondan ortiq aholisini
elektr energiyasi va suv bilan ta'minlanishi masalasi ko'rib chiqildi va loyihada bularning suv bilan ta'minlanishi aniq tasdiqlandi. Mutaxassislarning ma'lumotlariga ko'ra, To'palang daryosining yuqori oqimida umumiy quvvati 265 megavatt bo'lgan yana 20 ta gidroelektr stansiyasi qurish imkoniyati mavjud ekan. Xalqning turmush tarzini yaxshilash hamda jahon bozoriga yaxshi tovarlarni olib chiqish ustida ko'p ishlarni boshladi. Jumladan elektr energiya sohasini birdan modernizatsiya qilish, yaxshilash ishlari olib borildi. Va natijada hozirgi kunda gidroenergetika sohasini olib qaraydigan bo'lsak, yangi 22 ta loyiha ishga tushirilib, 260 megavatt elektr energiya ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Mana shu yangi modernizatsiya qilingan gidroelektr stansiya agregatlari Surxondaryo aholisining 25 vat elektr energiyasini ta'minlashga qudrat yetadi. Yoki boshqa so'z bilan aytganda, 174 ming aholi sifatli elektr energiya bilan ta'minlanadi. Va hozirgi kunda Surxondaryoda yana 20 ta gidroelektr stansiyalar mikro GES'larni ishga tushirishga salohiyat borligini va ushbu GES'larning loyihalari tayyorlanib, qurilishi boshlanayotganligini xabar berdi. GES'lar bunday qaraganda yoki mikro GES'larimiz o'sha energetika sohasini rostlovchi lavozimini ham bajaradiki, bu nima degani? Ya'niki, elektr energiyaga bo'lgan ehtiyoj juda oshib ketgan vaqtida GES'larimiz qo'shimcha elektr energiya ishlab chiqaradi va energiya tizimiga tushayotgan yukni bir qismini o'ziga ko'taradi. Shu sababli GES'larni qurish energetika sohasining juda muhim hisoblanadi. Aytaylik, Surxondaryo viloyatining katta qismi tog'lik adirliklardan iborat. O'sha adirliklar kimning uyini oldida bir kichkina zilol buloqlar oqib turgan bo'lsa, suv oqib turgan bo'lsa, o'shani 5 metr balandlikdan suvni oddiygina yuzlik paletin turba bilan pastga yo'naltirib, uni oldiga kichkinagina mini GES'chani qo'ysak, generatorchani qo'ysak, o'sha generatorcha ishlab chiqargan elektr energiya akkumulyatorda yig'ilib va xonadonning bir kunlik ehtiyojini erkin ko'tarib berishni ham ko'rishimiz mumkin. Bu birinchidan o'sha aholini mustaqil elektr energiyasiga ega bo'lishini bildirsa, ikkinchidan mamlakat energetika tizimida tushayotgan yukni bir qismini ko'tarishga ham olib keladi. To'palang gidroelektr stansiyasi shimoldan to'g'on, sharqdan tog' qoyalari va janubdan To'palang daryosi hamda g'arbdan gidroelektr stansiyasi kanali bilan chegaralangan. GES'ning ahamiyatli tomoni shundaki, dunyoda eng arzon va ekologik toza hisoblangan elektr energiya ishlab chiqarishni rivojlantirish imkoniyatini yaratmoqda. Muxtasar qilib aytganda, energetika tizimida amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar va yaqin kelajakda ro'yobga chiqariladigan loyihalar ijrosi hayotning harakatlantiruvchi kuchi bo'lgan soha istiqbolini ta'minlanishi bilan muhim ahamiyatga ega. Tadbirkorlik faoliyati aholi farovonligi va daromadlarini oshirishning, shuningdek, taraqqiyotga erishishning ishonchli yo'li ekani bugun o'z isbotini topmoqda. Shu bois mamlakatimizda bu sohani qo'llab-quvvatlash, yetarli shart-sharoit yaratib berish va uni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilgan. Ayniqsa, bu yo'nalishga yoshlarning keng jalb etilishi ular o'rtasida ishbilarmonlik muhitini kengaytiradi. Bir so'z bilan aytganda, raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarilib, sifat ko'rsatkichi yaxshilanadi. Shu bois so'nggi yillarda mamlakatimizda yoshlarni barkamol qilib tarbiyalash, ularning hayotga mustaqil qadam qo'yishlari uchun barcha zarur sharoitlarni yaratishga qaratilgan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Yoshlarning tadbirkorlikka oid tashabbuslari, startap loyihalari va amaliy tadqiqotlari natijalarini ro'yobga chiqarilishiga ko'maklashish, yosh tadbirkorlik subyektlarining sanoat va xizmat ko'rsatish sohalaridagi loyihalari har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. Surxondaryo viloyatida ham bu boradagi islohotlar natijasida o'tgan yillar mobaynida investitsiya va hududiy dasturlar doirasida ko'plab korxonalar, xizmat ko'rsatish sohasidagi loyihalar ishga tushirildi. Natijada yangi ish o'rinlari yaratildi. Surxondaryo viloyatining iqtisodiyotini rivojlantirish uchun bir qator farmon va qarorlar chiqarilgan bo'lib, buning natijasida bugungi kunda 52 ta kichik va yoshlar sanoat zonasi tashkil qilingan. Umumiy yer maydoni 177.2 gektar yer maydonini tashkil qilib, foydali yer maydoni 129.2 gektar yer maydonini tashkil qiladi. Kichik va yoshlar sanoat zonasi tashkil qilingandan keyin bosh rejalari ishlab chiqilib,
lotlariga bo'linib, loyiha tashabbuskorlari joylashgan. Bugungi kunda 615 milliard so'mlik 444 ta loyihalar joylashtirilgan. Buning natijasida 3135 nafar yangi ish o'rinlari yaratilish belgilangan. Bugungi kunda kichik va yoshlar sanoat zonasida 175 ta loyihalar amalga oshirilgan bo'lib, umumiy loyiha qiymati 200 milliard so'mlik 1800 nafar ish o'rinlari yaratilgan. Bugungi kunda shahar va tumanlar kesimida kichik va yoshlar sanoat zonalarimizda loyiha tashabbuskorlari faoliyat yuritayotgan bo'lib, yosh tadbirkorlar va tadbirkorlik subyektlari faoliyati davomida import o'rnini bosuvchi eksportbop mahsulotlarni ishlab chiqarish hamda qo'shni Tojikiston, Afg'oniston davlatlariga eksport qilib kelinmoqda. Buning natijasida temir daftarda turgan, ayollar daftarda turgan fuqarolar yangi ish o'rinlari bilan ta'minlanmoqda. Tadbirkorlikni yanada rivojlantirish, ish o'rinlarini yaratish maqsadida ayni paytda Termiz shahar Tinchlik mahallasida yosh tadbirkorlar g'oyalarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan 47 ta lotdan iborat yoshlar sanoat va tadbirkorlik zonasining bino hamda inshootlari qurilmoqda. Joriy yil yakuniga qadar esa barcha infratuzilmaga ulangan ishlab chiqarish maydonlari tadbirkorlar ixtiyoriga topshiriladi. Bu yerda 42 ta lotdan iborat ishlab chiqarish zonalari tashkil etiladi. Bu yerda viloyatimizda tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan yoshlarimiz o'z loyihalari bilan ishtirok etish huquqiga ega. Demak, ular uchun barcha sharoitlar, imkoniyatlar yaratib beriladi. Yoshlarimiz o'zini biznes loyihalari bilan bu yerda ishtirok etib, o'zlariga kerakli bo'lgan yer maydonlarini, lotlarni sotib olish huquqiga ega bo'ladi. Bu yerga beriladigan binolar yosh tadbirkorlarimizga 7 yil muddatga sanoat ipotekasi tarzida kredit miqdori 14%dan 2 yillik imtiyozli davr bilan ajratib beriladi. Bu albatta yosh tadbirkorlarimiz uchun juda qulay, yaxshi hisoblanadi. 42 ta lotda oziq-ovqat ishlab chiqarish, qurilish materiallari ishlab chiqarish, mebel sanoati, tikuvchilik va boshqa turdagi sanoat ishlab chiqarish loyihalari amalga oshiriladi. Bugungi kunda hozir talabgor bo'lgan 42 ta yosh tadbirkorlar ro'yxati shakllantirildi. Ular tomonidan 170 milliardlik loyihalar amalga oshirilishi rejalashtirilgan hamda kelgusida 500 ga yaqin ish o'rinlari yaratiladi. Mazkur sanoat zonalarini tashkil etishdan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarni tadbirkorlik faoliyatiga keng jalb qilish, startaplar tashkil etish maqsadida biznes inkubator vazifalarini amalga oshirish, shuningdek, yirik sanoat korxonalari bilan kooperatsiya aloqalarini o'rnatishga ko'maklashishdan iboratdir. Muhimi, ushbu yoshlar zonasi to'liq ishga tushgach, 500 nafarga yaqin yoshlar va ayollar daftarlarida ro'yxatga kiritilgan turli ijtimoiy toifalardagi ishsiz fuqarolar doimiy ish bilan ta'minlanadilar. Yana bir gap, mazkur bino inshootlarini sotib olish, uskunalar olib kelish va ishlab chiqarish faoliyatini boshlash uchun yosh tadbirkorlik subyektlariga investitsiyalar, sanoat va savdo vazirligi huzuridagi yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan tijorat banklari tomonidan 14% bilan 7 yillik muddatga imtiyozli kredit ajratilishi ham maqsad qilingan. Sanoat zonasida yangi tashkil etilayotgan korxonalarning to'la quvvatda uzluksiz ishlashlari uchun hudud muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari bilan to'liq ta'minlangan. Bu esa albatta ish samaradorligini oshirishga xizmat qiladi. Kichik va yoshlar sanoat zonasining tashkil etilishi belgilangandan keyin respublika byudjeti, mahalliy byudjet va yoshlar jamg'armasidan infrastrukturalarni ta'minlash uchun pullar ajratiladi. Tinchlik yoshlar sanoat zonasi misolida keltirib ketaman. Tashqi muhandislik kommunikatsiya tarmoqlarini ta'minlash uchun pul mablag'lari ajratilgan bo'lib, buning natijasida elektr energiya, ichimlik suvi, tabiiy gaz, avtomobil yo'llari to'liq ta'minlangan. Aniq g'oya va reja tadbirkorlik sari qo'yilgan birinchi qadam hisoblanadi. Ozodbek Abduxalilov 2017 yildan tadbirkorlik faoliyatini boshlagan bo'lib, xorijiy texnologiyalar asosida hozirda o'sha mashhur Surxondaryo anorlari dovrug'ini qayta tiklash maqsadida anor sharbati ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan. Bundan tashqari 20 turdan ortiq mahsulotlarni ishlab chiqarib, eksport ko'lamini kengaytirish harakatida. Eski joyimizda hozirda 4 ta liniyamiz bor. 250 gramlik mahsulotdan 10 litrlik suvlarni ham ishlab chiqaramiz. 5 litrlik, 10 litrlik suvlarni ham xalqqa yetkazib beramiz. Bu uskuna bizda 5-chi uskunamiz bo'ladi. Shu 5-chi uskunamizga joy yetmayotgan edi. Bu uskunani olib kelib bu yerga joylashtirdik. Yana 25 nafar yosh ishbilarmonlarni ish bilan ta'minladi. Yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida bizlarga yoshlar sanoat zonasidan joy ajratib berildi.
Endi joyimiz kichkina edi, yangi uskunamizni olib kelib joylashtirishga joy topolmayotgan edik. Shunga bu joy bizga juda ham qulay tushdi. 7 yillik imtiyozli kredit asosida oldik 14% kreditni va yangi uskunamizni olib kelib joylashtirdik. Hozirda bu yangi uskunamiz Sloveniya bilan hamkorlikda birga kelgan. Bu uskunamiz anorda o'zini tabiiy siqib, tabiiy mahsulotni ishlab chiqaradi. Bizga berilgan bunchalik ishonch imkoniyatlardan biz kelajakda juda ham katta maqsadlarni oldimizga qo'ydik. Jahon bozorini egallashni harakat qilyapmiz. Hozirda ham shu qo'shni Afg'oniston, Qozog'iston davlatlariga mahsulotlarimizni eksport qilib kelmoqdamiz. Yangi mahsulotlarimiz chiqyapti. Hozirda mana aloy mahsulotlarini chiqardik. Yaxna kofe mahsulotlarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'yyapmiz. Albatta, tadbirkorlar va ishbilarmonlar safining kengayishi yurt taraqqiyotiga xizmat qilish barobarida aholi farovonligini ta'minlab, odamlarning turmush tarziga yangi nafas, yangi qarash olib kiradi. Bizlarga yaratilgan imkoniyatlardan ish o'rinlarini ko'paytirib, faoliyatimizni kengaytirib bormoqdamiz. Prezidentimizning sanoat zonalariga tashrifi bizdan boshlandi va bizga juda ham ko'p imkoniyatlarni yaratib berdilar, juda ham ko'p qulayliklar qilib berdilar. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida bizga Termiz tumanidan joy ajratib berdilar, shu hosildorlik qilib anorda o'zimizga yetishtirish uchun yanada tadbirkorligimizni ko'p kengaytirishimiz, rivojlantirishimiz va ko'proq odamni ish bilan ta'minlashimiz uchun yana bizga 500 ming AQSh dollari miqdorida imtiyozli kredit ajratib berishdi. Biz bu berilgan imkoniyatlardan oqilona foydalangan holda ishchi kuchimizni 500 ming, 1000 nafarga oshirib, butun dunyo bozoriga o'z mahsulotlarimizni sifatli ishlab chiqarib, eksport qilishni yo'lga qo'yishni maqsadimiz qildik. Yaratilgan bunday qulayliklar va sharoitlar yangidan yangi g'oyalarni va tashabbuslarni ilgari surib, ishlab chiqarishni kengaytirishga undaydi. Ayni paytda mazkur hududda yosh tadbirkorlar o'z loyihalarini bosqichma-bosqich amalga oshirmoqdalar. Termiz shahrimizda qurilgan mana yoshlar sanoat zonasida faoliyatimni boshlamoqdaman. Faoliyat turim elektrotexnika sanoatining quyosh panellarini elektrostansiyalar qurish va elektr energiya ishlab chiqarish. Shu sohani rivojlanayotganidan, shu sohaga bo'ladigan e'tibordan foydalangan holda hozir mana shu yoshlar sanoat zonasida yoshlarga bo'lgan imtiyozlardan unumli foydalangan holda elektrotexnika sanoatini elektr shitlar ishlab chiqarish yo'nalishi bo'yicha shug'ullanmoqdaman. Hozirgi o'z tengqurlarimga, misol uchun shu yerga kelib, bu yerda hozir biz uchun mana yosh tadbirkorlar uchun juda ko'p shart-sharoitlar yaratilgan. Oldinda misol bunaqa narsalar bo'lmagan. Biz hozir shuni unumli foydalanish maqsadida shu yerda yoshlar yig'ilib, hozir hammamiz bir joyda fikr almashib, har xil ishlab chiqarishlarni yo'lga qo'yganmiz. Buni afzallik tomonlari hamma soha mujassamlashtirilgan bir joyda. Hamma yo'nalishlar bor. Misol, kimdadir nima maslahat almashish kerak bo'lsa, hamma shu yerda tadbirkorlar mujassam bo'lgan. Bu barchasi muhtaram prezidentimizning mana biz yosh tadbirkorlarga bo'lgan e'tibori. Bizning korxonamiz hozir to'liq quvvatda ish boshlasa, 52 ta fuqaroni ish o'rni bilan doimiy ravishda ish o'rni bilan ta'minlaymiz. Savdo sanoat zonasining barcha infratuzilmasi joyida, gaz, svetda hech qanaqa muammomiz yo'q. Ishlab chiqarishda yo'lga qo'yishda hech qanaqa to'siqlar, muammolar yo'q. Endi kelajakda o'z sohamizda bu bilan to'xtab qolish niyatimiz yo'q. Biz elektr energiya tanqisligi bo'lgan tumanlarda 1 megavatgacha bo'lgan quyosh panellaridan elektr stansiyalar qurib, elektr energiyani ishlab chiqarmoqchimiz. Bu kabi sanoat zonalari boshqa tumanlarda ham bosqichma-bosqich davom ettiriladi. Qaratilayotgan e'tibor va berilayotgan imtiyozlar, imkoniyatlar samarasi yuqorida ta'kidlaganimizdek, eng birinchi navbatda aholi turmush sharoitida namoyon bo'lsa, xuddi shu kabi mamlakatning jahon miqyosidagi ijtimoiy-iqtisodiy o'rnining ortishiga xizmat qiladi. Xulosa o'rnida ushbu ijtimoiy qurilish loyihalari, bunyodkorlik ishlari O'zbekistonning buguni va kelajagi uchun qo'yilgan muhim poydevordir. Ushbu dastur tub mohiyati zamirida bot-bot takrorlash zarur. Aholi turmush tarzini yaxshilashdek ezgu maqsad mujassam. Bunyod etilayotgan, obod bo'layotgan ushbu mahallalar, umuman bunyodkorlik ishlarimiz xalqimiz manfaatlariga yanada to'liq xizmat qilishi uchun qolaversa ushbu inshootlar mamlakatimizning ko'rkiga ko'rk bag'ishlashi shubhasiz. Zero obodlik ko'ngildan boshlanadi. Biz esa xuddi shu nuqtada ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'ling.